pornografiya natijasi g'azab va tushkunlik keltiruvchi yoqimli his tuyg'u u qalbingni barbod qilib to'riga ilintiradi sen hammasini to'xtatging keladi lekin qancha urinsang ham tobi ekanligingni va eplay olmasligingni tushunasan tobiylikdan ozod bo'lishga va qalbingdagi bo'shliqni to'ldirishga imkoniyat borligini bilishing kerak bunday imkoniyatni seni sevadigan va hayoting barbod bo'lishini istamaydigan zot beradi u iso massih iso masihda seni baxtli etib har qanday tobelikdan ozod qiladigan qudrat bor u bilan gaplash